Ancelotti Atletico'ga qarshi o'yindan oldin intervyu berdi. Vinicius Junior Yevropa Chempionlar Ligasida haftaning eng yaxshi futbolchisi deb topildi. Assalomu alaykum, e'tiboringiz markazida Real Madrid yangiliklari kanali, biz esa davom etamiz. Aziz do'stlar, ushbu videoga Real Madrid uchun bir donna like tugmasini albatta bosib qo'yishni unutmang. Biz esa jamoamizga tegishli bo'lgan eng so'nggi va tezkor xabarlarni sizga taqdim etishda davom etamiz. Do'stlar, bugun Real Madrid Ispaniya La Ligasida Atletico Madrid bilan o'ynaydi. Ushbu uchrashuvni Telegram kanalimiz orqali Jon Leiferda tomosha qilishingiz mumkin bo'ladi. Kanalga o'tish manzili kommentariyada ko'rsatilgan, biz esa boshladik. La Liga. Realning Atletico'ga qarshi o'yin uchun kengaytirilgan tarkibi ma'lum bo'ldi. Real Madrid Ispaniya chempionatining 23 tur doirasida Atletico'ga qarshi bo'ladigan o'yin uchun qaydnomasini e'lon qildi. Himoyachi David Alaba va Rodrigo ertangi bahsni o'tkazib yuborsa, yarim himoyachilar Arlian Chuamini, Toni Kroos va Mariano Diaz safga qaytishdi. Realning Atletico'ga qarshi o'yin uchun kengaytirilgan tarkibi. Darvozabonlar Courtois, Lunin Lopez, himoyachilar Carvajal, Militao, Vallejo, Nacho, Adriasola, Vasquez, Rüdiger. Yarim himoyachilar: Toni Kroos, Luka Modric, Camavinga, Valverde, Chuamini, Ceballos. Hujumchilar: Azar, Benzema, Asensio, Vinicius, Mariano Diaz, Alvaro, Adriasola. Eslatib o'tamiz, Real Madrid Atletico uchrashuvi 25-fevral kuni Toshkent vaqti bilan 22:30 da boshlanadi. Ushbu o'yinni Telegram kanalimiz orqali Jon Leiferda tomosha qilishingiz mumkin. Real Madrid The Best mukofoti topshiriladigan tadbirni boykot qilishi mumkin. Real Madrid vakillari nufuzli The Best mukofotini topshirish marosimini o'tkazib yuborishi mumkin deb xabar qilmoqda Relevo. Klub eng yaxshi o'yinchi nominatsiyasida Lionel Messi va eng yaxshi darvozabon nominatsiyasida Emiliano Martinezning ehtimoliy g'alabasi tufayli tadbirni boykot qilishga intilmoqda. Eslatib o'tamiz, eng yaxshi futbolchi nomiga Madridning Real klubi futbolchisi Karim Benzema, eng yaxshi darvozabon unvoniga esa qaymoq ranglilar kipperi Tibo Kurtova da'vogarlik qiladi. Yakuniy qaror 26-fevral yakshanba kuni qabul qilinadi. G'oliblar 27-fevral kuni Parijda bo'lib o'tadigan tantanali marosimda e'lon qilinadi. Ancelotti Atletico'ga qarshi o'yinga tayyormiz. Chempionlar Ligasidan keyin kayfiyatimiz yaxshi. Real Madrid bosh murabbiyi Carlo Ancelotti ertaga Santiago Bernabeu'da bo'lib o'tadigan Atletico'ga qarshi Madrid derbisidan nimalar kutayotgani haqida gapirdi. Biz Atletico'ga qarshi o'yinga tayyormiz. Chempionlar Ligasidan keyin yaxshi kayfiyatdamiz. Atletico hozir yaxshi. Bu o'zgacha o'yin bo'ladi. Biz g'alaba qozonishga harakat qilamiz, dedi Ancelotti matbuot anjumanida. Eslatib o'tamiz, hafta o'rtasida Madridning Real klubi Chempionlar Ligasi 1/8 final birinchi o'yinida safarda Liverpoolni 5-2 hisobida mag'lub etgandi. Yevropa Chempionlar Ligasi. Vinicius haftaning eng yaxshi futbolchisi bo'ldi. Madridning Real klubi hujumchisi Vinicius Junior Chempionlar Ligasida haftaning eng yaxshi futbolchisi deb topildi. UEFA rasmiy sayti joriy hafta Chempionlar Ligasining eng yaxshi futbolchisini aniqlash uchun muxlislar o'rtasida o'tkazilgan ovoz berish natijalarini e'lon qildi. G'alabani 22 yoshli Vinicius qo'lga kiritdi. Eslatib o'tamiz, 21-fevral kuni Madridning Real klubi Chempionlar Ligasi 1/8 finalining ilk uchrashuvida mehmonda Liverpoolni mag'lub etgandi. Braziliyalik vinger bu o'yinda 2 gol urdi va 1 golli uzatmani amalga oshirdi. Real Madrid va Liverpool o'rtasidagi javob uchrashuvi 15-mart kuni bo'lib o'tadi. O'yin Toshkent vaqti bilan 01:00 da boshlanishi rejalashtirilgan. Juda qiyin taqvim, ammo bu Real Madrid jamoasi bo'ladi. Bugun Atletico bilan o'ynasak, 2-mart kuni Barsa bilan to'qnash kelamiz. Jamoamizga omad tilab qo'ying. Bugungi uchrashuv hisobini esa taxmin qilib, izohga o'z taxminlaringizni yozib qoldiring. Biz esa siz bilan hozircha xayrlashamiz. Yaqin soatlarda yana g'oyibona ko'rishguncha,
Xayr-salomat bo'ling. Bizdan uzoqlashmang.